Chinor, burildi sizlarga, Chinor. Tekkada обучениеda, Chinor, обучениеga chiqinglar, обучение tomonidan bor. To'xta. Assalomu alaykum. Yo'l patrul xizmatlari mayor Choriyev. Yaxshimisiz? Bitta 5 ta xodimga to'xtamaslik kelyapti. Avariya holatini yuzaga keltirib. Xo'sh, qarzdorlik miqdori ko'p. To'ppa to'g'ri. 5 million. 5 million emas, 52 million. 52 millionmi o'zi? Oddiy Toshkent yo'nalishida Namangan YPX maskanda Lifanusning ushbu mototransport vositasi to'xtatib tekshirilganda 52 milliondan ziyod muddat o'tgan qarzdorligi borligi va inspektorlar tomonidan shu mototransport vositasi vaqtinchalik saqlash uchun jarima maydoniga qo'yilganda haydovchi mototransport vositasini boshqarib jarima maydonidan qochib ketgan va yo'lda bir necha bor inspektorlarni to'xtash ishorasiga bo'ysunmasdan harakatlanib kelgan vaqtda Chinor maskanida harakat cheklanib to'xtatildi va ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib qoidabuzarligi bo'yicha vaqtincha jarima maydoniga saqlash uchun qo'yildi. Yuqoridagi shaxsning qonunbuzarliklaridan jabrlangan fuqarolardan yaqin oradagi ichki ishlar bo'limiga yoki 102 raqamiga murojaat qilishlarini so'raymiz.